New Concept English Book 4 يېڭى ئۇقۇم İngiliz tili 4. kitap Lesson 24 24. ders Page 138 138. bet Qadrli savoqdaşlar, bugün biz 24. dersinin yeni söz ve söz birikimleri hem de tekst izahatını sözleyimiz. Aldı bilen yeni söz ve söz birikimlerini birlikte okup çıksak. New words and expressions. Intense, ecstatic, realm, serenity, undeniable, indefinable, vulgar, radiance, intimation, unutterable, invest. Qadrli savoqdaşlar, andaqda biz birlikte sözlesek. Intense deyimiz güçlük, jih güç talep qiladigan degan intense. Next one aesthetic degan estetik, Uyg'ur tilida estetik deymiz, ya'ni güzellik bilan munosabatlik degan ma'noda aesthetic. Realm deganimiz davlat, podshohlik yoki doira deb ma'nosi bor. Realm. Serenity deganimiz tinchlik, jimjitlik deganni biz serenity, tinchlik, jimjitlik, xotirjamlik, serenity. Undeniable inkar qilg'ili bo'lmaydigan. Inkar qilg'ili bo'lmaydigan. Chunki deniable inkar qilg'ili bo'lgan, undeniable inkar qilg'ili bo'lmaydigan. Indefinable aniqlim belgili bo'lmaydigan, ya'ni aniqsiz, indefinable. Vulgar deganimiz qo'pol, ya'ni odamning ig'izdan chiqsa sat turadigan, intayin qo'pol, ig'izdan chiqarishga bo'lmaydigan degan ma'noda. Radiance deganimiz nuri, issiqligi, ya'ni taqartgan, chiqargan nuri va issiqligini radiance deymiz. Intimation, yoshurun ishorat, yoshurun ko'rsatma degani intimation. Unutterable, tasvirlash qiyin, ig'izdan chiqarish qiyin degani unutterable. Invest, mablag' solmoq, ma'lum narsani atmaq deb ma'nosi bor. Masalan, energiyasini atmaq, o'zining vaqtini atmaq, chiqarmoq degan gap, mablag' solmoq yoki chiqarmoq. Sevgili savoqdaşlar, 24. dersning new words and expressions, yeni söz ve söz birikimlerini read after me. Bana yakışıp okuyan bo'lsanglar. Intense, ecstatic, realm, serenity, undeniable, indefinable, vulgar, radiance, intimation, unutterable, invest. Notes on the text. Text izahatları geldik qadrli savoqdaşlar. Ana text izahatlarida jami 4 izahat bor. Birincisi, in moments of intense ecstatic experience. In moments, shundaq chaqlarda of degan ibarat, intense ecstatic experience. Kuchlik estetik tuyg'u, tuyg'uga erishgan chaqlarda degan, kuchlik estetik tuyg'uga erishgan, ya'ni kuchlik güzellik qarshi tuyg'ularga erishgan chaqlarda demakchi. Number 2, ikincisi, in some way higher, ma'lum darajada yuqoriroq degan gap. In some way higher, ma'lum darajadan yuqoriroq. In some way, ya'ni ma'lum darajadan degan gap. Next one, onun keyingisi, yet do they convey a hint of beauty. Shundaqdimi ular convey degan ifodalamak yoki chiqarmoq yoki yetkazib bermak, a hint, bir nima hint deganimiz yoshurun bir ko'rsatma,
yoşurun bir işaret, intimation o'xshaydi. A beauty. Güzellikning bir yoşurun ko'rsatmasini ifade qılalaydı shundaq turibmi ular, ya'ni qilidu demakchi. Number 4, in some moods nature shares it. In some moods bazı aletlarda, in some moods nature shares it. Tabiat uni qana qildi, shares it. Tabiatdimi u ba demakchi. Share degan ega bo'lmoq deb ma'nosi bor. Ba'zi holatlarda tabiat ham uningga ega. Bu yerga tabiat cho'ng tabiatni, dunyoni ko'rsatgachga cho'ng tabiatni odatda normalda cho'ng harf bilan n'ni cho'ng harf bilan yozsak bo'ladi. Sevgili savoqdaşlar, biz 24-darsning yangi so'z va so'z berikimlari shunaqla tekst izohatini mana bu shaklda so'zladik. Kelar qitim 24-darsning tekstini so'zlaymiz. Albatta ko'p anglash, ko'p o'qish, ko'p yozish ham yodlash intayin muhim. See you next time. Kelar qitim ko'rishaylik. Goodbye. Xayr xo'sh.